butun umr bir nechta kompaniyani CEOsi bo'lganman. O'zimni seriyniy CEO, ya'ni rahbar deb bilaman. Hozirgi kunda biznes boshqarish ilmini ulashib kelaman. Hayotimda bir keyset bermoqchiman. 2001-yil 25 yoshli bo'lamiz. Bir loyiha qilganmiz. Endi 1 yil oldin boshlangan, 2000-yil boshlangan loyiha qilishi Albion metrosida Angels Food degan fast food ko'plar taniydi. O'sha loyihani boshlayotganimizda biz lokatsiya nuqtai nazaridan ro'parasida Vostochniy institut bo'lardi, sharqshunoslik institut. Bu paytda Westminsterda bo'lmasdi, ya'ni Vostochniy institutda boylarning bolalari o'qiydigan bir dargoh bo'lgan. O'shanda bo'ldi, boylarning bolalari o'qiydi, shular uchun shu fast food qilamiz, kelib rosa ovqatlanishadi deb butun konsepsiyani молодежный qilib, butun konsepsiyalar shu yerdan kelib bizdan mijozlar olib ketadi deb qilganmiz. 2001-yil 11 oktyabrda ochilish bo'lgan va har qayerda o'ylaganimizda sharqshunoslik instituti talabalari kelib bizda o'tirishardi. Blatnoy bolalar kelishardi. Oxirgi model telefonni stolga tashishardi. Mashinani kaltlarini stolga tashishardi. Choy deyishardi. 2 soat bir choyni ichib o'tirishardi. O'sha yerda bilganmizki, qanchalik biz adashganmiz. Lekin alhamdulillah butun shahardan odamlar kelishib boshlagan pizzaga. Chunki o'sha paytda biz endi ikkinchi pizzaxona bo'lganmiz. Chunki birinchi pizza New World bo'lardi, Navoiy teatrining oldida. Ikkinchi bo'lib shu O'zbekiston tarixida biz ochganmiz va har xil joylardan mijozlar kelib, bizni xatoyimizni to'g'rilab ketishgan. Birinchi kundan savdolar yaxshi bo'lib ketgan. Qisqa nima? Biznes bu tavakkalchilik. Siz bitta gipoteza bilan boshlashingiz mumkin, lekin biznes ketayotganda umuman konsepsiyalaringiz, hamma narsangiz o'zgarib ketishiga tayyor bo'lishingiz kerak. Shu bilan ham biznes deb ataladi.